Butun dunyoning sug'urta poytaxti qaysi shaharligini bilarmidingiz? Bilmasangiz 1 minut vaqtingizni ayamang. Men sizga hozir qisqacha tushuntirib o'taman hamda Connecticut shtati haqida ham ozroq ma'lumot berib o'taman. Butun dunyoning sug'urta poytaxti bu Hartford shahri. Hartford shahri esa Connecticut shtatining poytaxti hisoblanadi. Aynan biz yashab turgan shtat. Connecticut shtatida atiga 169 ta shahar va shaharchalar joylashgan hamda Connecticut juda tog'li, daraxtli, o'rmonli shtat hisoblanadi. Shuning uchun ham do'stim, bu yerga kuzda keling yoki bahorda keling, tabiatdan maza qilib ketasizlar. Hozirgi kunda Connecticut shtatida immigrantlarga har xil yordam dasturlari, madaniy markazlar mavjud. Shuningdek, bu Connecticut shtatining eng katta shahri bu Bridgeport shahri hisoblanadi. Hozirgi kunda ko'chmas mulkka investitsiya qiladigan shtatlardan biri. Undan ham plyus tomoni bor. Kelajakda oilam bilan yashayman deydiganlar uchun bu yerda turar joylar unaqa qimmat emas. Hamda o'qish, ta'lim tizimi juda ajoyib, zo'r tizimlashtirilgan. Misol uchun Yale universiteti bor, maktablarining reytingi juda baland. Aynan oilali va oilasi bilan yashaydiganlar uchun zo'r joy. Tinch joy misol uchunda. Shuning uchun mana shu shaharda yashab kelyapman 3 yildan beri. O'zimga juda yoqadi. Va ko'plab vatandoshlarimiz birinchi kelganda dastlab Philadelphia, Ohio, Chicago shtatlariga ko'chib ketishadi. Yo'q do'stim, bu juda Nyu-Yorkka yaqin shtatlardan biri. Buni ham tekshirib ko'rishga internetdan. Agar ma'qul keladigan bo'lsa, inshaalloh kelajakda ko'chmas mulkka investitsiya kiritaman desangiz, biz qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Agarda ko'chib, mana shu yaxshi shaharlarda yashayman desangiz, kvartira, ya'ni ijaraga uy topishga ham yordam beramiz. Shunaqangi qiziqarli videolarni ko'rishni xohlasangiz, kanalimga hozir obuna bo'lib qo'ying va kuzatishda davom eting.